Oyoqlar bilan ishlamaydi. ishlamaydi. Oyoqlar bukilaveradi, ammo bosolmaydi. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun biz Farg'ona viloyatining Bog'dod tumanining Mirzobod qishlog'iga keldik. Rahimov O'ktamjon akamizning xonadonlariga. Rahimov O'ktamjon akamiz juda ko'p operatsiyalarni boshlaridan kechirgan ekan. Bu insonga bugungi kunda juda ham pul zaril operatsiya qildirishimiz kerak. Juda ham срочный. Birinchi operatsiyalari bo'lgan ekan, jog' qismida suyak yemirilishi qanaqadir rak desa ham bo'lar ekan. Shunga o'xshash operatsiya bo'lgan ekan, jag' qismlarini bir tarafini olib tashlashgan ekan akamizni. Bugungi kunda bel umurtqa qismlarida suyak yemirilib sinish holati bo'layapti ekan. Undan keyingi nimalari kimyo terapiya olishlari kerak ekan. Bu akamizga, bemorimizga juda ham yordam, juda ham zarur. Bugungi kunda qo'llaringdan kelgancha yordam qilmasalaring bo'lmaydi azizlar. Kimda qo'lidan qancha kelsa 5000, 10000 pulga ehtiyoji bo'lmaganlar, puli bo'lmaganlar shu videoni maksimalni hammaga tarqatib, yaxshi insonlar hamda ehson qilishga qodir insonlarga yetib borishiga o'z hissalaringizni qo'shasizlar. O'ktam aka, xohlasa operatsiya qildiramiz, xalqimiz mehribon, inshaalloh ular yig'iladi. كالشمس رابعة